Asosiysi uyda ishlab chiqarasiz. Mana shu yerda, mana shu ustaxona. Gap yo'q. Ham akes tovar olib kelar ekan, ya'ni temirlarni olib kelar ekan. Temir o'zimizdan olib xohlasa. Ikki qavatli shumkalikdan-da. Qo'lim qonab ketib qolmasin. Inshaalloh 7 yilgacha. 7 yilgacha kafolat beraman. O'shali yomg'ir, quyosh tushmaydigan joylarga shunaqa kafolat beraman. Toshkentga yetadigan darvozamiz listlari birinchi qavatdan, ikkinchi qavatdan 1-8 listdan bo'lgan. Hamma darvozamizga orzoni qimmatini tegda 8 shvillari bo'ladi. Zamogabizatni zuber zamon. Qon birinchi qo'l, ikkinchi tomondan uyda ishlab chiqariladigan oilaviy. Shu tomoniga ham e'tibor berib qo'yasizlar. Ya'ni ancha byudjetni ishlab chiqariladi. Yana bitta narsani aytib ketaman. Ya'ni uylar shetda. Mana shu uy o'zlariniki. Bunaqa darvozalar davri o'tdi do'stlar. Qaranglar, ishib ketgan, uni ustiga yopilmayapti. U qaranglar, har yili muammo. Traska qil, ustaga olib bor, chaqir. Sizlarga ajoyib taklif aytaman. Ya'ni yangi darvozalarni ishlab chiqarish uydan, sexdan ancha arzon bo'lgan. Daje Namanganda ham bunaqa narxlar topolmaysizlar. Xullas, batafsil ko'rsatamiz. Video yoqsa like bosib, do'stlaringizga podilsa qilib qo'yasizlar. Videomizni boshladik. Uyimga darvoza o'rnataman degan obunachilarimiz uchun Asror akam oldiga kelganmiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Aka, charchamasan, sog'lig'ingiz yaxshimi? Omonmisiz? Kelvoldingmi? Xudoga shukr. Asosiysi uyda ishlab chiqarasiz. Mana shu yerda, mana shu ustaxona. Gap yo'q. Ham akes tovar olib kelar ekan, ya'ni temirlarni olib kelar ekan. Temir o'zimizdan olib xohlasa. Xullas, birin-ketin ma'lumot bering, arzon qiling, shtobi obunachilarga maksimalni byudjetni variantda qilib bering. Xudo xohlasa shunaqa qilamiz inshaalloh. Mana shu darvozamizdan boshlaydigan bo'lsak, bu darvozamizda yarim ikki qavatli fasonda. Razmeriga keladigan bo'lsak, razmeri en 3.5 razmerda bo'lgan, bo'yi 4 metr razmerda bo'lgan. Yarim shu darajada o'tib bo'lgan. Pechata bu? Yo'q, bu yarim ikki qavat, birinchi qavat 1.8lik, ustidan pechatlisi qo'yilgan. Yarim ikki qavatli shumkalikdan-da. Qo'lim qonab ketib qolmasin. Buni общий summasi 12.5 millionga xuddi shu turishi tayyor ustanovkalari, o'sha Zuber zamoga tegda 8lik shvillari bor. Endi bu yerdagi darvozalarimizni korobkasini tikka qilmaganimiz sababi bu yerdagi darvozalarimiz hammasi quriladigan darvoza. Bu yerda reklamaga darvoza yo'q. O'zi bu darvozani to'plab olishdan o'zi bo'lmadi. Hali egalaridan iltimos qilib, u yoq bu yoq qilib zo'rga bir kunga ruxsat oldik. Abittangi bilan hammasini chiqarib yuklaymiz. Siz uyga yuklab yuborsalaring kerak. Boya dadangiz bilan gaplashganimda siz uyga yuklab yuboramiz deyildi. Zo'rg'a iltimos qilindi, olib qolindi deyildi. Xo'p, bu qayerga ketyapti? Hozir bo'lmasa. Men bunisi Andijonga ketadigan darvoza. Andijonga ketadi. Mana bunisi haytek fasondagisi bu Toshkentga. Toshkentga. Endi aka bitta gapni o'tib ketsak, ya'ni kvadrati buni qanchadan qilib berasiz? 1 kvadrat 900 mingdan qilib beramiz. Endi 850 minglik variantda ham qilib bersa bo'ladi. Materiallarni ozgincha yuqalashtirib qilib bersa bo'ladi. Paraj materialdan ham qilib beraverasizmi? Orzonroq yuqalashtirmasi, buniki 1.5 ming profilda bo'lgan. Yuqalashtirib 1.3lik, listini 1.5 ming qilib bersa, narxi 800 mingdan ham chiqaveradi. Garantiyasi qanaqa bularni? Buni kraskasiga, shu darvozamiz kraskasiga 5-7 yilgacha kafolat beramiz. Inshaalloh 7 yilgacha. 7 yilgacha kafolat beramiz. O'shali yomg'ir, quyosh tushmaydigan joylarga shunaqa kafolat beramiz. Quyosh, yomg'ir, suvlar tushmaydigan joyga 3 yildan 5 yilgacha kafolat beramiz. 3 yildan 5 yilgacha. Endi Toshkentga ketayotganimiz qanaqa? Toshkentga ketadigan darvozamiz bu haytek fasondagi darvoza. Buni razmeriga keladigan bo'lsak, pechat mana bunday bukilgan. Ya'ni svarkada chiqarmang. Svarka nimada balgari lazer apparatda kutirib chiqarib qo'yamiz bular. Lazer stanokda. Gap yo'q, buni qaranglar. Mana lazerda chiqarilgan masa. Orqasi kraskami yoki kraska emasmi? Kraska bo'lgan, kraskalangan bo'lsa. Gap yo'q. Bu ham shunchalik ekan, ha? Ha, shunchalikcha bo'lgan. Buni razmeri bo'yi 4 metr, en 3.5 razmerda tayyor bo'lgan. Endi tepasida promog ham bor. Endi o'sha korobkasini tikka qilmaganimiz uchun promogini qo'yganimiz yo'q. Toshkentga ketadigan darvozamiz, listlari birinchi qavatdan, ikkinchi qavatdan 1.8lik listdan bo'lgan. Общий summasi 1 kvadratni 1.300 mingdan tayyorlab berganmiz. Buni общий summasini 18 millionga tayyorlab berganmiz. 18 millionga tayyorlab berilgan. Do'stlar, eng qiziqarli tomoni men shu gapni ham eshitdimki, ya'ni hisoblatib ham ko'rdim, ya'ni Namangandan ancha arzon ham tushyapti. Yana o'zlaring bitta hisoblab ham ko'ringlar. Inshaalloh
Kim garantiyali. Shuni aytib o'tdik, bu yerdagi hamma darvozamizga arzoniy qimmatini tegda 8 kishi belgilari bo'ladi. Zamoga bizatimiz Zuber zamok bo'ladi. Zuber zamok bo'ladi. Tushunarli. Bu hozir obshiy qanchaga bitdi? 18 millionga tayyor bo'ldi. Buni hatto 2-2 chastaklari ham qalinidan qo'yilgan, yuqasidan qo'yilmagan. Endi buni 1 million 200 mingdan tayyorlasa bo'ladi. Buni 1 million 300 mingga tayyorlab berganmiz. Necha vikalar yo'q holatini 1 million 300 mingdan tayyorlab beraveramiz. Tushunarli. Navbatdagisi bunisi bir qavatli. Skromniy aka. Ha, bu 1.8-inchidan bir qavat bo'lgan. Buni razmeri bo'yi 3.30, eni 3.5 razmeri tayyor bo'lgan, adashmasam. Uchar razmi tayyor bo'lgan, lisi 1.8lik listdan bo'lgan. Bu chastaklari ham 2-2 chastaklari mana qalinidan qo'yilgan. Profillari 1.7lik bo'lgan. Gap yo'q. Buni 1 kvadratini 900 mingdan tayyorlab berganmiz. Bu o'zimiz Qo'qonga ustanovka bo'ladigan darvoza. Obshiy summasi 10 million 200 mingga kelishgan. 10 million 200 mingga kelishilgan. Yana bir narsaki, hozir sizda axlashib ketsak, ya'ni hozir oburachilar kelib telefon qilsa, yana baraka qilishni ko'ryapti bormi? Ha, obshiy chiqqan summasi 200 ming pul o'tib beramiz oburachilarga. Gap yo'q. Eshitdinglarmi? Xo'p, mani nomimdan kelsa, endi 800 mingdan ham qilsa bo'ladi. Buni profillar 1.7lik bo'lgan. 6-ga 4-cha qora kuydirilgan profilda ishlatilgan. Shuni profilni yuqalashtirsa 800 mingdan ham qilib beraveramiz xuddi shu turishini. Gap yo'q. Xo'p, navbatdagisi eng trendga chiqayotgan fasonlardan biri. Ha, bu Dubai darvozasi, Dubai fason yangicha varianti. Xohlasa mana ko'rishingiz mumkin, bu yerda hammasi bundan bor. Samarqandga chiqib ketadigan darvoza bular. Bu ham Samarqandga ketadi. Buni razmeri bo'y 2.90, en 3 metr razmerda tayyor bo'lgan. Samarqandga ketadigan darvoza. Bu ham shu izolyatsiya bo'lgan. Yonlariga bitta baho berib qo'yinglar, yonlariga do'stlar, ya'ni bu yonidan svarka qilinmagan, ya'ni bu yerlardan hali burchak qilib tiqilmagan, pechat ne chiqqan. Kam imkon qadar kam svarka qilingan, to'g'rimi? Bular lazer apparatni buktirib chiqaramiz-da buni. Bu narsalar chiroyli chiqish uchun. Ya'ni maqsad uzoq xizmat qilish. Uzoq xizmat qiladi, Gap yo'q. Bu ham Zuber zamok bo'ladimi? Ha, bu yerdagi hamma darvozam Zuber zamokda bo'ladi. Buni 1 kvadratini 1 million 350 mingga tayyorlab berganmiz. Samarqandga ketadigan darvoza. 1 million 300 ming so'mdan kvadrat. 1 million 350 mingdan. Ha, tushunarli. 1 million 350 mingga tayyorlab berganmiz. Obshiy summasi 11.5 millionga tayyor bo'lgan. Xuddi shu turishi. 11.5 millionga. Yana bitta narsani aytib o'tib ketaman. Boya kecha payt 2 gacha ishlashdi deyishgan edi. Kraska yo'q. Joyini ko'rdim. Ya'ni mana shu burchaklarini mana shuna qilib kesishar ekan, oddiymidek olib borib qo'yishmas ekan. Do'stlar, shu tomonlariga ham e'tibor berdim. Xo'p, buni narxini aytildi, navbatdagisi. Ha, bu ham shu Dubai fasonda. Bu ham bir xil, prosta fasoni boshqacha. Bu ham 1 million 350 mingga tayyorlab, 1 million 350 mingga tayyorlab berganmiz. Bu ham Samarqandga ketadigan darvoza. Razmeri bo'y 2.90 razmerda tayyor bo'lgan. Eni 380 razmerda tayyor bo'lgan. Bu ham shu izolyatsiya bo'lgan, 1.8 dan 2 qavat bo'lgan ponni. Obshiy summasi 14.5 millionga kelishganmiz. 14.5 millionga kelishilgan. Tushunardik. Yana misol kataloglaring bormi? Kataloglarimiz bor. Misol o'zlaridagi obunachilarda o'sha bizga zakaz bermoqchi bo'lgan obunachilar o'zlarida rasm bo'lsa ham kelishib tayyorlab beraveramiz. Ha, lyuboy fason farqi yo'q. Nomerimizga bemalol murojaat qilsa, tayyorlab berilaveradi. Gap yo'q do'stlar. Xullas do'stlar, pastdagi raqamlarga aloqaga chiqsan, qo'shimcha o'sha lyuboy turdagi darvozani ham esa beraveraman deyaptilar. Keling, sizlarni asosiy, ya'ni tovar olayotgan joylaringizni ko'rsatib ham o'tib ketsak, ya'ni o'zlaringda ekan hamma yo'q. Birinchi qo'l deb aytdingiz. Shunaqa. Birinchi qo'l bo'lib qatan Toshkentdan keladi hammasi materiallarimiz. Ha, materiallar Toshkentdan keladi. Masalan, temir do'kon bu yoqda. Gap yo'q mana. Ko'rishlaringiz bu darvozani ham etajlab olib ekan-a? Ha, bu o'zi shunaqa etajlarga qilingan darvoza o'zi kalitka aloqa. Nech puldan bular? 500 mingdan 1 kvadrat. 500 mingdan. Tushunarli. Bunga necha yil garantiya berasizlar? Bunga ham shu garantiya ham beramiz darvozalarimizga. Ha, kraskalarga garantiya beriladi mana. Bitta baho beringlar, darvozani hamma nimasi bor. Ya, xormay charchamayapsizmi? Darvoza olyapsizmi? Ha, mana shu temirlar yaxshi ekan. Ha? Ha, temirlar yaxshi. Gap yo'q. Mana do'stlar, birinchi qo'ldan mana pechatlari, hamma yo'qlari bor, listlarimiz ham bor. Xullas, birinchi qo'l inshaalloh. Eng qiziqarli tomoni birinchi qo'l, ikkinchi tomondan uyda ishlab chiqariladigan oilaviy. Shu tomoniga ham e'tibor berib qo'yasizlar, ya'ni ancha byudjetni
ishlab chiqariladi. Yana bitta narsani aytib o'tib ketaman. Ya'ni uylari shetda. Mana shu uy o'zlariniki. Hali ishonchli. Ya'ni u odamni pul to'lab berib topamanmi, topolmaymanmi degan obunachilarimiz uchun ham bir albatta ishonarli. To'g'ri, o'zimizning uy, yashaydigan uyimiz. Manzilda Farg'ona viloyati Bog'dod tumanida joylashgan. Gap yo'q. O'sha ikkita darvozamiz qolib ketdi. O'shani ham bitta ko'rsatib borsak. Buni ham o'zlaringiz qilasizlarmi? Panjaralarni? Ha, panjara temirdan, naves, temir sohasini nima bo'lsa qilaveramiz. Uni ham kelishilaveradi telefon qilsak? Kelishilaveradi. Gap yo'q. Mana. Bu restoran kelishdan tayyor bo'lgan darvoza. Bu darvoza 1 kvadratni 700 mingga tayyorlab berganmiz. Lisi 1-3lik listdan tayyor bo'lgan. Ya'ni pechat. Pechat. Bundan ham qalinlashtirilgan pechat bormi? Yo'q, pechatlarning qalini 1-3lik. Xuddi shu fasonni, shu variantini 1.8 listdan qilib beramiz. 1 kvadrat 800 ming bo'ladi. Buni shu turishi refronka listdan 1-3likdan 700 mingdan bo'lgan 1 kvadratini. Bu shpaklopga bo'lsa? Yo'q, bu o'zi listi o'zi bu shunaqa list. Ya'ni nima uchun so'radim buni? Ya'ni bir xilgilar pechatda nima pechat qilmasdan ham shpaklopkada qilib beradi-da. Ya'ni bir xizmat qilishi oz bo'ladi. O'shaning uchun so'rab dedim. Xo'p, yondorlari qanaqa bo'ladi buni? Yondorliklari shu 8 ga 8 ni 1.7likdan qo'yib berganmiz. Tebini ham 8 lik shvillar bo'ladi, zamok uzuber zamok bo'ladi buni ham. Shunda hozir umumiy qanchaga o'rnadi? 6.5 millionga tayyor bo'lgan bular. 6.5 millionga tayyor bo'lgan. Navbatdagisi bu high-tech fasonni shu Istanbulga varianti. High-tech fasonni Istanbulga varianti. Mana do'stlar. Buni 1 kvadratini 600 mingga tayyorlab berganmiz. Xuddi shu variantimizga necha vikalar yo'q holat bo'lsa 500 mingga tayyorlab beraveramiz. 500 ming so'mdan tayyorlab beriladi. Buni necha vikasi borligiga 600 mingdan 1 kvadratni tayyorlab berganmiz. Aka, sizniki ham bas, meniki ham bas, shetda aytay bitta gapni. 550 dan ilojini qilsak bo'ladimi yo'qmi obunachilarga? Obunachilarga 600 mingdan qilib beramiz, chiqqan summasidan. Dastavkasi ichida qilib berasiz bo'lsa. O'z dastavkasi Toshkentga bu Toshkentgacha bo'lgan masofada bepul dastavka ustanovka. Voqa tomonlariga kelishilgan holatda bo'ladi dastavkasi. Tushunarli. Bo'lsa, xohlasa dastavka qilib beramiz, o'zlar ustanovka qilib bersa, voqa tomonlariga dastavkasini o'zimiz to'laymiz, o'zlar ustanovka qilib olaveradi. Agar biz o'zimiz ustanovka qilib berishimiz kerak bo'lsa, o'sha yo'l kirani, dastavkani, yo'l kirasini o'rtada to'lanadi. O'zimiz yengil mashinada borib, ustanovka qilib beramiz. Tushunarli. Yana bitta savol beraman sizga. Ya'ni hozir zakaz telefon qilyapti. Oldindan qancha tashlab berish kerak? 20% ni tashlab berishadi. 20% ni tashlab beradi. Mashinadan tushgandan keyin tovar qolganini sanab beradi. Yo'q, ustanovka qilib bo'lganimizdan keyin qolganini berishadi. Ya'ni ustanovka qilib yoqqandan keyin qolganini berishadi. Gap yo'q. Sizga ham kattakon rahmat ma'lumot uchun aka. Alloh razi bo'lsin. Sog' bo'ling. Hurmatli obunachilar, bemalol kelib, aloqaga chiqib olaverasizlar. Inshaalloh o'sha jaydari qilib ko'rsatishga harakat qildim. Asosiysi arzon joydan ko'rsatishga harakat qildik. Inshaalloh videomiz yoqqan bo'lsa like bosib, do'stlaringizga podilsa qilib yasalar. Ko'rganda ko'rishguncha omon bo'linglar.